Assalomu alaykum, hurmatli tele tomoshabinlar, o'zimizda tok shousi yana efirda. Bugungi mavzumiz juda ham qiziq mavzu. To'g'rimi aytsam? Barchinopa, qanaqa musulmonlarni ko'rgansiz yoshligingizda? Men faqat chet el multfilmlarini ko'rish yaxshi ko'raman. Nega? Chunki maza qilib ko'raman-da, u yerda ko'rsam, hamma fantaziyalarim yanada ishlab ketadi. Chunki to'g'risini aytaman, hozirda mana million bor, o'shani ko'rdim. Sen oxirgi marta ko'rgan multfilming adashmasam Sohib Jamol va Maxluq bo'lsa kerak. O'sha Sohib Jamol menman deb turib, ko'rgansan, buni bilaman. To'g'ri. Sizlaylo opa. Qanaqa multfilmlarni ko'rgansiz? Menga juda ham bir multfilm yoqadi. Aynan bizni animatsiyaga tegishli bo'lgan, ya'ni milliy animatsiya, ikki qo'shni va qovun. U yerda bir qo'shni uy quradi, ikkinchi qo'shni esa senda men qolishamanmi deb undan ham balandroq uy qurib oladi. Keyin bunisi uni ko'rib yana ham balandroq quradi. Xullas kelam oxiri boy bo'ladi, qovun bo'ladi. Bugun ham qovun bo'lmasa bo'ldi. Bilasizmi nimaga? Chunki tan olishimiz kerak, o'zbek animatsiyasi u qadar maqtangulik darajada emas. Bir lavhamiz bor, shuni ko'rib olsak-da, keyin ekspertlarga bemalol savollarimiz yo'llasak. Marhamat. Bugun nupagadin ko'p ko'rganmiz-a? Esimda yo'q. Esimda yo'q, men shiriklar ko'rganman. Shirik o'ynagan. Muzlik davrini mazza qilib ko'raman. Yo, sigda, sen bana nuqasi bor-u? Qirol sher. Qirol sher, shuni ko'rganman. Головоломка. Том и Джерри. Маша и медведь. Южный парк. Головоломка, первая часть. Ну, погоди. Симба. Том и Джерри. Том и Джерри, ko'rganman. Машаны ko'rganman. Маша и медведь. Uch bahodir bor-u, o'shani ko'rdim. Yangi chiqqan variantda 4-chi sezoni chiqdi. Пусть сейчас домой, мама идет. Тоже. Сейчас сказочный патруль. Мальчик София. У нас одна фантастика, мы тут не Сумрак Камат, Афанда, Алдаркуса. Йок. Пока четверки. Возле кончика кормить. Йок. Привет, Сумрак. Yo'q. Ha, qimmat va zumrat. Hammasini bilaman. Masalan? Xo'p, kichkinaligimdan ko'rganman Qunduz buvining ertaklari, Timursuvani ko'rganman. Xo'p, Uch bahodirni yaxshi ko'raman haligacha. Echki haqida gap. Undan bilaman zumrat va qimmat. Ko'rib turganingizdek, mana ko'pchilik chet el multfilmlarini ko'rishar ekan va yoshligimizda eslab qolganmiz, hammamiz bilamizki, zumrat va qimmatni. Lekin bitta narsani tan olishimiz kerak, shu darajada o'zbek dublyaji yaxshi ekanki, chet el multfilmlarini ham o'zbek multfilmlari deyishdi. Bu ham bitta yaxshi baho lekin. To'g'ri, chunki men ham o'zbekcha variantini ko'raman, chunki bizda dublyajimiz juda ham yaxshi rivojlangan, juda ham chiroyli talaffuzlar bilan aytishadiki, hattoki ichiga kirib ketamiz. O'zbek multfilmlarida endi bilmadim, hozir ham mana ko'rib turibsizlar so'rovnomada juda ham kam insonlar tomoshabin. Shaxsan menga o'zbek multfilmlarida dinamika yetishmaydi. Chunki biz yoshligimizdan Soyuz multfilmga tegishli bo'lgan ko'pgina multfilmlarni ko'rib katta bo'lganmiz. Hozirgi kunda endi boshqalari chiqyapti, o'sha Rossiya tomonidan ishlanayotgan. Va Soyuz multfilmni misol uchun har bir qilingan hattoki o'sha multseriallarida ham o'ziga xos dinamika bor. Yana hozir nimagadir hatto o'sha Zumrat va Qimmatda ham o'sha dinamika menga yetishmaydi. Chunki personajlarni qimillashi kadrda, ularni gapirayotgan so'zlari men uchun ritm bo'yicha juda past. Shu tomonlama gapirmoqchiman. Juda ham achinarli holat, shunday emasmi? Nima deysizlar? Hozir bolajonlar ayniqsa juda ham gadjetlarga qiziqqan paytda ularni qo'llaridan to'g'ri olib qo'ya olmaymiz. Ham bemalol smart televizorlar chiqib ketdiki, bemalol internetga ulanib, u yerdan xohlagan multfilmni tomosha qilish imkoniyatiga ega. Mana shunday rivojlangan paytda biz Zumrat va Qimmat bilan ularni alda olmaymiz. To'g'ri, lekin bilasizmi, bizani yoshligimizdagi Zumrat va Qimmat bizani bir xuddi qarindoshimiz, akamiz, ukamizdek bo'lib ketganda, to'g'ri xorijiy multfilmlar qiziqarli, sarguzashtlar, o'sha Masha Medvedev bo'ladimi, lekin ularda bizni milliy qadriyatlarimiz, keyin uni nima bo'lishi, qiziqish nuqtai nazardan faqat vaqt o'tkazish, esda qolib, men aytganimdek, biz uchun bir haqiqiy bir
saboq bo'ladigan voqea yo'q demoqchisiz. Birinchidan saboq, ikkinchidan bir akukadek bo'lib ketadigan joyi yo'q-da. Nega biz chet el o'sha xorij multfilmlariga o'xshatib shunaqa multfilmlar yarata olmaymiz? Nega? Bizda nima kam joyimiz bor? Biz bolachalarimizga o'sha o'zbek multfilmlaridan ko'ra ko'proq ko'rsat, Masha Medvedni ko'radi-da, o'shani qo'y deydi. Shuni qo'yib bersa kim bo'ladi? Chet elda 120 yillik tarix bor animatsiyani. Keyin chet elda animatsiya kommersiyalashtirib qilinganda, to'g'ri, pul uchun qilinadi narsalar. O'tta pul tikib, любой naqa, investor pul tikib, bemalol pul qaytarib olishi mumkin. Bizda pul tikilib qaytarib olmaydi. Yo'q, faqat bizda davlat bu bilan shug'ullanyapti hozircha. Ha. Chunki bizani aytmasa kamligi ham shuki, davlat to'g'ri beryapti, lekin kam etib beryapti. Gollivudga to'g'ri qarasak, Gollivudda milliardlik investitsiya boradi-da. A bizdagi o'shanda 1% emas. Agar sizga shunaqa investitsiya qilinsa, siz ham shunaqa darajadagi multfilm ola olasiz, to'g'rimi? Albatta. Albatta. Masalan, agar mablag'ga taqilar ekanda, mana shunaqa Rossiyanida, ana Masha Medvedni deyapti. Bitta seriyasi eng birinchi seriyasi 440 million dollarga olingandi. Eng birinchi seriyasi. Hisob qiling, bitta seriyasi 6 minutlik. Endi qarang, ular hozir nechta seriya bo'lgan? Hozir 500 dan ko'p seriyasi bor. Hafta seriyasi 500 ming dollardan tushgan bo'lsa, qancha pul qilingan? Savolda mana bizga hammamiz sevib tomosha qiladigan Nu pogodi filmi Amerikaga o'tib ketgan. Xabaringiz bor? Qatar boshqan qaytib olgan juda ham bir badavlat inson. Bilamiz, bilamiz. Buni aytishim shart emas, ko'pchilik hammamiz bilamiz uni. Qarang. Tadbirkorlarni, biznesmenlarni ijtimoiy mas'uliyat, vataniga, xalqiga bo'lgan mehribonligi puldan qadrliroq turadi va ular pul tikib o'sha multfilmlarni qaytib oldi. Albatta Rossiya uchun, lekin bizda ham tadbirkorlar biror bir multfilmni qadriyatlarini yuqori ko'taradigan multfilmni moliyalashtirgan holat bormi? Naqa bormi? Naqa bo'lmagan lekin. Mayli moliyalashtirish ham bor deylik. Davlat boylar boshqacha ham deylik. Lekin bizni davlatimizga bu nima beradi? Yo'q, mana yuqorida bu savolga deyarli javob berdilar. Chunki bolalarga yoshligidan o'sha qadriyatlarni singdirish uchun ham qanaqadir xizmat qilishi mumkin. Chunki o'sha hammamiz tilga olayotgan Masha Medvedni ishida ham ruslarga xos, Rossiyaga xos qadriyatlar bor. Moliyalashtirilgandan keyin, masalan, shunaqa qanaqa mayli serial bo'lmasin, deylik, o'sha 5 ta seriya olinsa ham, agar shunaqa darajada bo'lsa, balki sekin-sekin rivojlanar, balki start kerakdir. Kecha shunaqa bir gap bo'ldiki, bir olimpiya sportchini tarbiyalashga 12 yil vaqt ekan. Ha, masalan, shu bizani Diora uka singlimiz, ha, hozir chempion bo'ldi. 12 yil ishlagan ekan shu ustida-da. Bu deganiki, davlat bu o'sha Dioraga pul tikkan. Mashq qilgan, ishlagan, olbo'lgan. Olimpiya chempionimiz Diora Keldiyorova bilan nazarda tutyapsiz. Judo bo'yicha Parij Olimpiadasida oltin medal sohibasi. Xo'sh. Mana shu bizga katta misolda bizaga. Bu deganiki, animatsiya ham xuddi shunaqa narsada. Mana shu o'rinda bitta savol paydo bo'ldi menda. Xo'p, mablag' ham tikildi deylik. Bizda mana shu sohada professional mutaxassislar bormi, yetarlimi? Albatta, albatta. Ular qayerlarda o'qiydi, ularni kim o'qitadi? Albatta, bu shunaqa sohaki animatsiya, fidoya bo'lmasa hech qachon bunaqa qayerda o'qiydi ular? Madaniyat instituti bor. O'zbekiston davlat san'at va madaniyat institutida yo'nalish bor. Dizayn instituti bor. Lekin qayg'uli ishki u yerda to'g'ri o'qiyapti bolalar. Masalan, men bor bolalar bilan gaplashsam, 20 ta boladan ikkitasi o'zi xohlab kirganda, qolganlari adashib ketib qolganda. Chunki adashib ketib qolganlar boshqa sohaga ketib qolyapti yana. Ha, albatta, boshqa sohaga ketadilar. Keyin u yerda animatsiyadan foydalangan holda reklama olishadi. Aynan multiplikatsiyada emas, boshqa yo'nalishlarda ha. Aslida juda ham qiyin soha. Juda ham qiyin, juda ham nozik, bu ish katta. Zerikarli, juda ham ko'p vaqt oluvchi. Masalan, bir bunaqa juda mayda ish. 10 minutlik multfilm olishimiz uchun kamida 7-8 oy vaqt ketadi-da. A buni chitib oladigan odamning o'zi kam buni. Bitta multfilmni yaratish uchun hozir 7-8 oy ketadimi bizda? O'xidi shuni. Bu oddiy arifmetika, misol uchun 1 sekundda 24 ta rasm bo'lsa, bu bitta qahramonga ajratilgan rasmlar. Agar qahramonimiz ko'proq bo'lsa, 7 ta 8 ta ko'paytirasizlar. Bu o'z navbatida ish uslubi, murakkabligi, shunga mos mana shu ishlanish nima deydi? Badiiy uslub, hammasi murakkabligini ishiga qo'shadigan bo'lsangiz, juda ham katta xuddi nima deydi? Raketani qurganday narsa bo'ladi-da, juda ham murakkab texnologiya hisoblanadi. Shuning uchun uncha-muncha odam bu narsaga qo'l urmaydi. Juda ham sabrli, matonatli inson bo'lish kerak va o'zini kasbini sevish kerak, juda ham sevish kerak.
O'zbek multfilm qoshida Charxpalak degan loyiha qilganmiz. U Charxpalak loyihasi nima bilan qiziq? 10 minutli multfilmni stajyor student bolaga bersangiz, u qiynaladi juda ham. Chunki ishni bilmaydi, ishni ko'zini bilmaydi, yo'l yo'riqni bilmaydi, juda ham katta hajmda bir 10 mingta rasm chizish kerak qo'lda. Endi hozir kompyuter chiqib ketgan deysizlar, yo'q, kompyuter chiqqan bo'lgan taqdirda ham grafikli planshetda qo'lda chiziladi. Baribir qo'lda chiziladi. Kompyuterda noto'g'ri chizilib ketishi ham. Yo'q, u chizish noto'g'ri chizish emas, masala qo'l mehnati ketmagan demoqchiman. Prosta qog'ozning o'rnini hozir kalka qalam o'chirgich bo'lsa, hozir kompyuter grafik. Butun dunyodagi tajriba haqida gapiryapsizmi? Hozir butun dunyoda shundaymi yoki faqat bizda? Yo'q, yo'q, butun dunyoda shunday. Endi shuni so'ramoqchiman. Disney ham qo'lda chizyapti. Ha, jahon andozasi bo'yicha bunday qaraydigan bo'lsangiz, Aaron Blaze degan Disneyning Mulan, Qirol Sher shu filmlarni ishlagan odam bor. O'sha Aaron Blaze'ni anaqasi hammasi qo'lda chizilgan. Hozirgacha o'sha standart bo'yicha qo'lda chizishadi. Undan keyin uni qo'ldan chiqqan rasmlarni toza anaqa shaklga qog'ozdan kompyuterga nusxa ko'chirib, uni bo'yab, keyin undan so'nggina animatsiya yaraladi. O'zbek multfilm deyshganda men o'zi bir narsa bormi, bir narsa qilinyaptimi degan savol hamisha tug'ilardi. Hattoki rahmatli O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Obid Asomov ishlaganlar o'sha so'rardim-da, Obid aka nimalar bo'lyapti desam, "Eh, Nigor, shunaqa qiyin ekan" deganlar. Rahmatli Obid aka shu ishga kirganlariga hammamiz xursand bo'lganmiz. Ana shu besh qo'llab buni qilganmiz-ki, chapak solganmiz-ki, shu endi odam kerakli odam qo'liga tushdi bu animatsiya. Ana endi zo'r bo'ladi. Keyingi vaqtda ko'rdingiz-ku o'zingiz, mutqish bunaqa bo'lib, yuraklari bunaqa xasta bo'lib, men ketib qoldilar. Umidlarimiz katta edi. Endi hozir bor bunaqalar, intilishlar bor. Masalan, shu yerdashan o'zi ham bu bizga e'tibor berganlaringizning faqat ma'nosida bu. Ozginagina siljishding. Oldinga. Ozgina siljish. Rahmatli Obid Asomov o'sha paytda bitta tashabbus bilan chiqqandilar, to'g'rimi? O'zbek qahramonlari boshlangan. O'sha boshlagan, ko'p kelgan, ko'p nima kelgan. O'tib qolganlar ikki to'xtab qoldi. Hozir nima qilyapsizlar? Yetishmovchiligi sabab bo'lgan, o'sha sabab. Asosiy muammo shunda, prodyuserlarning yo'qligida. Sababi animatsiya sohasi shu qadar murakkab sohaki, bu bamisoli o'sha igna bilan quduq qazishdek gapdi. Bularni boriga shukr. Bular haqiqatda fidoi insonlar, chunki bular bor. Mana hozir faktlardan gapiradigan bo'lsak, ishlangan multfilm 2024-yilda ishlab chiqarilgan multfilmlar, Quvvat animatsion seriali, Sohqiron Temur seriali, Muhammad Tarag'ay ismli bola animatsion seriali, demak, o'zbek xalq ertaklari bir qator, ya'ni Chumchuqvoyning sarguzashtlari, Majnun, Aqlli qizaloq loyihalari va Renessans nomli 30 qismli animatsion filmlar. Xo'ja Nasriddin, Buyuk Ipak yo'li sarguzashtlari, Atilvoy, Shiroq afsonasi, demak, Spitamin. Nima uchun mana shu animatsion multfilm nomlarini o'qiyapman? Ko'pchilikka notanish bular. Sababi hammasi o'sha marketingga borib taqaladi, targ'ibotga borib taqaladi. Bular o'zining ishini qilyapti, o'zining ishini bilib qilyapti. Demak, agentlik ham o'ziga tegishli bo'lgan o'zining majburiyatini bajaryapti. Faqatgina o'sha bizga kerakli bo'lgani prodyuserlik markazlari. Har qanday tadbirkor sarmoya kiritishdan avval u qaytishini hisobini oladi, qaytishini so'raydi. Avvalan bor, avvalan savolni beradi. Hisobini oladi haqiqatan. Mana shuni kafolatlaydigan tizim kerak. Mana shuni haqiqatda siz mana shunga pul tikasiz. Mana shuncha muddat o'tgandan so'ng mana shuncha foiz sizga daromad keladi. Bu narsa xorijda bor. Xorijda bor, chunki xorij tajribasida ham ular 100% davlatdan pul olmaydi. Dastavval o'zining demak faoliyatining ilk bosqichida davlat qo'llagan 5 yildir, 10 yildir, keyinchalik o'z mexanizmi tushib ketgan bu narsa. Asosiy muammo shunda, ya'ni ijodkorlar bilan, demak, ijodkorlarimiz bilan tadbirkorlarni o'rtasida bog'lab turuvchi ko'prikning yo'qligi. Shu bizda salohiyatli ijodkorlarimiz juda ham ko'p. Salohiyatli tadbirkorlarimiz ko'p. Mana shu mexanizmni ishga tushiradigan prodyuserlik markazlarimiz yaxshi. Rahmat kattakon, meni o'sha savolim qolib ketdi. Natija nima bo'ldi? Mana o'sha tashabbus bilan chiqqandilar. Hozir o'sha ish boshlandi dedingiz. E'lon bergandilar. Rahmatli Obid aka. Nima bo'ldi o'sha? Natijasi qanday bo'ldi? Studiya yopildi. Studiya yopildi? Na, natijasi. Sabab nega? Natijasi shu bilan tugadi-da. Mablag'. Nima uchun mablag'? Mablag' emas. Nima uchun? Taqa 6202 bunaqasi bo'yicha, ko'p bunaqalar, masalan, endi hozirgi davlat unta qo'xonasi yo'q bilan. Hozir davlatda shunaqa bir ketyaptiki, tendensiya ketyaptiki, hamma do'konlarni yopish kerak. Davlatga bunaqa davlat tasarrufini chiqarish kerak. Deganiki, hamma bunaqalarni shu ishlab chiqaruvchi korxonalarni o'tkazish, xususiy korxonalarga o'tkazish.
Abdulatif aka, siz nima deysiz bu borada? Endi misol uchun qahramon deyamiz, qahramon o'ylab topish. Kecha ham shu bir mavzu bo'ldiki, bittasi taklif beryapti, bitta chiroyli qahramon o'ylab topdi, u mashhur bo'lib ketadi, pul ishlaysan, u bu deyapti-da. Keyin men aytdim, xo'p, qahramon o'ylab topishdan oson yo'q, lekin u qahramon bo'lib tan olinishi uchun qahramonlik qilish kerak o'sha qahramon. Va uning uchun nima uchun boya mashhur multfilmlar mashhur bo'lishiga sabab juda ham ko'p ko'rilishidan, targ'ibotidan shu darajada u sevib qoladi, sevib qolishga, yaxshi obrazmi, yomon obrazmi. Lekin o'sha narsani qilmasdan turib qanday u mashhur bo'lishi mumkin qahramon? Bizda endi hozir mana yaxshi tomonini ham aytish kerak. Hozir mana 2024 da yaqindan shunaqa boshlandi. O'zbek bolalari, ya'ni o'zimizda o'tgan buyuk ajdodlarni shu darajada biz ideallashtirib tashlaganmizki, ulardek bo'la olmayman degan tasavvurga ega. Ya'ni Ibn Sino bo'lish, u shunaqa tug'ilgan degan tasavvur bor-da. Ya'ni hozir shunaqa yondashuv bo'ldiki, mana misol uchun o'zimda shu buyuk bobolarim buyuk ajdodlarim bolaligi degan loyiha ishga tushirilyapti. Ya'ni birinchi bosqichdan o'tdi. Ya'ni bola, o'sha Ibn Sino yo Beruniy senga o'xshagan bola bo'lgan, u ham xato qilgan. U ham to'polonchi bo'lgan. U ham ba'zan quloqsiz bo'lgan. Quloqsiz bo'lgan. Ya'ni g'oya shunaqa bo'lyapti hozir, juda bir menga o'zimga yoqayotgan g'oya va unda targ'ibot shundayki, ota-ona farzandiga agar sen shunaqa sharoit yaratib bersang yoki o'qitishga sharoit qilib yo nimadir imkoniyatini qilib bersang, u ham shunaqa darajaga yetishi mumkin degan g'oyani oddiylik bilan tushuntirish. Boyagidek bizni xuddi Beruniy osmondan shunaqa tushmagan, u shu olim darajasida tushmagan degan g'oyani ochiqyapmiz hozir. Animatsiya orqali. Hozir o'zim men Beruniyni bolaligi bo'yicha film tugatyapman, bir 10 kunlik ish qoldi. Ya'ni yoshlar agentligi tomonidan, ya'ni juda ham o'sha so'nggi texnologiyalar ishlatilgan holatda. Bu boshlanishidan aslida xursandman, lekin bitta narsa boya pul mavzusida ketdi. Yana bir narsani hisobga olish kerakki, O'zbekiston Mudofaa vazirligiga yoki O'zbekiston mudofaasi uchun pul tikadi va uni qaytarib olishni hech qachon so'ralmaydi. Yoki o'zbek ta'limi uchun pul tikiladi, lekin u narsa misol uchun qaytib kelsin degan joyi yo'q. Ya'ni u ertangi kun uchun pul tikiladi. Animatsiyaga shunaqa bo'lish kerak degan men fikrim. Ya'ni men davlat pul bersin demayman. Yo'lga chiqib olguncha 5 yildan kam emas. Investor, men har qanday shu biznesmen bilan gaplashib ko'rsam, bu yil pul tikish kerak, keyingi yil xat yab olish kerak, qaytarib. Unaqa animatsiya u yo'nalish emas. Bu zavod emas, ishlab chiqaruvchi yoki bu yil pul tikib, keyingi yil daromadga kirmaydi. 5 yildan oyog'iga kirmaydi. Men uni kafolat bilan aytaman va o'sha narsaga sabrchi deydigan investor yo'q uchun biz ham xayolimizga kelmaydi o'sha investor topish. O'ylab ko'rganmiz. Aytadi, mashhur qilib olsang deydi, uni qahramondan foydalanib o'yinchoq ishlab chiqaradi, kitob ishlab chiqaradi. U bizni xayolimiz kirmasimizdan avval bo'lgan shu sohada. Ya'ni shu. Lekin o'sha darajaga chiqa olmagandan keyin u yo'qdi. Nima deydi? Balantdagi narsa haqida gapirish menimcha ortiqcha deb o'ylayman. Avvalambor industriyaga aylansin. Ya'ni shu soha avval reels poyezi relsiga tushirib bersa, yo'g'iga o'zimiz qanaqa pul topishni bilamiz. Shu lokomotiv bo'lish kerak. Bu masala bo'yicha shu fikrda. Ya'ni boyagi fikrim o'sha qat'iy, ya'ni pul tikilyaptimi, qaytib olmayapti ko'p narsadan. Juda bo'lmasa dastlabki 5 yilni nazarda tutish kerak. 5 yil emas, 10 yil. Bu yerda 10 yil deymiz, yana 5 yil qo'shib. Yo, ahamiyat, chunki biz ahamiyat berildi, ya'ni televideniye tomonidan ahamiyat berilgani, ya'ni bu xalqqa qiziq bo'lgan mavzu bo'lgani ham chindan ham yaxshi. Lekin bir narsa borda, biz hatto kinoni gapirganimizda ham nimagadir o'sha mahallada du-du gap, shunga o'xshash qanaqadir zo'r kartinalar, biz yor-yorni eslaymizda, hozirgi kun filmlariga ha yaxshi ekan deb qo'yamiz bo'ldi, lekin o'sha filmlar boshqacha bo'lgan deymiz. Multfilmlarni ham o'sha multfilmlar boshqacha bo'lgan deymiz, lekin zamon o'zgardi. Meni o'g'lim hozir 23 ga to'lgan bo'lsa, u o'zbek multfilmlarini ko'rmaydi. Chunki unga ham dinamika yetishmaydi. Uni bolalari xudo xolisa o'zbek multfilmlarini ko'rish uchun qanaqadir boshqacha o'zgarish bo'lish kerak. Yoki o'qigan bolalar chet elga ketib qolyaptimi? Yo'q, gap unda emas. Hozirgi vaqtda mana g'oya masalasi, ssenariy masalasi juda ham tansiq bo'lib qolgan narsa. Nigora opa, chunki boshdan kechirgan, yozishni biladigan, multfilm tilida yozishni biladigan ssenarist juda ham tansiqda hozir. S-
Senaristimiz yo'qmi shunda? Chunki animatsiya uchun senaristlar o'zi boshqacha bo'ladi ular. Ular boshqa yo'nalishda ishlaydi, ular boshqacha ham o'ylaydi ular. Ham boshqa fikr qiladi. Chunki animatsiya bilan kinoni farqi juda ham kattada mundoganda. Biz o'ylaymizki, bir soha deb o'ylaymiz, yo'q. Animatsiya boshqa soha. Kino bir boshqa soha. Balki chet eldan olib kelish kerakda vaqtinchalikka boshiga yordamga. Vaqt sayin shakllanadigan masalada, chunki ssenaristlar o'z-o'zidan paydo bo'lib qolmaydi. Bu animatsiyani tushunib, ichida yurib, qovurilib, shu narsani tushungandan keyin animator rassom bo'ladi, keyin rejissyor bo'ladi, keyin ssenarist bo'ladi. Tushunyapsizmi qanaqa murakkab jarayon? Mana shu kungacha qancha multfilm ishlab chiqarildi? Mustaqillikdan hozirgacha 500 dan ko'p multfilm olingan. 500 dan ortiq bo'lsa, nega bilmaydi xalqimiz? Menga shu qiziq. Mana shu sizlarning xatolaringizda bu. Televizion xatosi. Bizanda fondimizni turib tush kinolar. Ana xolos, biz aybdormiz. Biz aybdor bo'lib qolyapmiz. Albatta, o'rmaganingizni aybdorsiz. Qancha multfilm tutdi bizani? Hozir shuni ekranga qarang, mana bir zoom ekranga qarang. Bo'layotgan multfilm. Hozir mana sizlar tomonidan olingan, to'g'rimi? To'g'ri tushunyapmanmi? Aysan hamda iltimos qilamiz ekranni. Mana ko'rib turibmiz. Agarda men 6 yoshli bolaga buni qo'yib bersam-da, parallelni Masha va o'sha ayiqni qo'yib bersam, qay birini ko'rgan bo'ladi? Mana studiyamiz o'zini tanlovini qildi. Mana Laylo, siz qaysi birini ko'rgan bo'lardingiz? Men hech qaysi birini ko'rmagan bo'lardim. Yo'q, chunki yo'q, mana mayli, u multfilm emas. Qanaqadir boshqa, masalan, Disney'ni qanaqadir ichida fikri bor multikni olaylik. Bu yerda mana dinamikani ko'ryapman, lekin deylik, mana lekin kadrlarni, ya'ni o'sha качество deymiz-ku, o'sha darajasi men balki endi to'g'risini aytsam, shunaqa charchadim, bizda hali vaqt bor, bizda hali o'rganilmagan, bizga pul tikishmayapti degan narsa kinoda ham bo'ldi. Endi sekin-sekin bu narsadan chiqib boryapmiz. Multiplikatsiyaga vaqt yetib kelgandir. Balki chetdan turib baholash juda osondir. Balki biz tushunmayotgandirmiz. O'rganildimi deganingizga javob beryapman. Baholanki, o'rganildi. Ko'rib chiqildi. Bu kasb bizga kecha yoki bugun kelgan emas, yarim asrdan oshgan ekan. Lekin haligacha rivojlanish bo'lmayapti. O'zi hozir O'zbekistonda multistudiya bormi yo'qmi, o'z bilasizlar. Sochin yopilib ketgan. Hozirgi ijodkorlar shunchaki o'zi ilhomlanib ishlayapti. Hech kim misol uchun o'zicha pul topadi, o'zicha harakat qiladi, shunaqa yuribmiz. Ana shundan boshlash kerak edi. Yana ozgina vaqt bersalaring, men batafsil ochib berishga harakat qilaman. Misol uchun kino sohamizda misol uchun aktyor aktrisalarimiz bor. Iltimos, shu 6 oyga tekinga ishlab turing desa hech kim ishlamaydi, chunki bizning sohada nimaga shunaqa bo'lyaptiki, biz men multfilm ishladim, komandani yig'dimda aytamanki, shu bitta multfilm boshladik, uni olish uchun 6 oy harakat qilaman va olgandan keyin 6 oy ishladimmi, keyin multfilm tugagandan keyin yana dam olish bo'ladi bizda. Misol uchun o'sha dam olish o'zida yana jamoani yo'qotamiz va yana keyingi multfilm olgunimiz qo'shtirnoq ichida dam olish degan. Yana u tarqab ketadi, yangitdan yana yig'aman. Ya'ni u shunaqa yangi jarayonda qiyin. Misol uchun hozir dinamika bo'yicha dedim. Men misol uchun o'zim qilgan multfilmlar bo'yicha dinamikasidan nima deydi, uyaladigan joyim yo'q. Bemalol ayta olaman. Mana misol uchun mana shu qilgan multfilmlarim va menga hech kim bu sohani o'rgatmadi va o'zimiz o'rgandik, chunki u paytlarda unaqa universitet ham bo'lmagan. Eski multfilmlarimiz haqida gapirdi, o'zimiz ham juda ham yaxshi ko'ramiz. Nima uchun esimizda qolib ketgan? Chunki o'sha davrda unaqa tanlov ham kam bo'lgan. Kamdan-kam multfilmlar bo'lgan va biz o'zi bir kunda 2 marta ertalab va kechqurun bo'lardi. Shu multfilmlar shu darajada singib ketganki, biz uni sevib ham qolganmiz. Ya'ni targ'ibot masalasi demoqchiman, agar o'zbek multfilmini hech kim targ'ibot qilmasa yoki hech qayerda ko'rmagandan keyin xuddi hozir rostdan shunaqa 100 ta yoki 500 ta ishlanganmi deb savol beraveramiz-da endi, chunki targ'ibot yo'q. Targ'ibotni o'ziga misol uchun oddiy aktrisani yoki bir kattaroq mashhur odamni chaqirsangiz ham, misol uchun men multfilm o'ziga pul yetmagan odam targ'ibotga men aniq qila olmayman. Shu o'rinda so'ramoqchiman, bu sohaga kadrlar o'zlari qiziqib kelishadimi? Va sharoitni ko'rib, shashlar so'ng qolishmayaptimi? Bittasi qoladi. Ya'ni ishlab ko'radi, xuddi bu katta pul ishlasa bo'lar ekan bu sohada deb keladi. Keyin sabr yetmaydimi? Sabr yetmay qochadi. Siz mana shu shunchalik qiyin deganingiz bilan yoshlarni qo'rqitib qo'ymayapsizmi? Shu savolim. Ha, aldab olib kelganidan foyda. Yo, endi hozir siz shunchalik qiyin deyversiz, keyin hech kim yo'qsa kerak emas, butunlay o'lib ketadi keyin bu soha. Sizlarga qo'rqqan yoshlar kerak emas. Bu ishni qiladigan odam
Jasur bo'lish kerak. Juda ham jasur keladi. Men o'zimni nuqtai nazarimdan javob beraman. Muvaffaqiyatni siri bu qiyin yo'lni tanlash. Demak, sevish kerak bu sohada ishlash. Shunaqa qiyin ishki, kasbini sevgandek hamma odam chiday olmaydi. Lekin bu soha ko'proq matonatni, sabrni talab qilgani uchun ham ko'pchilik qola olmaydi. Hozir agar mana shu yerdagi yosh ijodkorlar bo'lmaganda balki multfilm sohasi yo'qdir. Hozir shuning tushuntirmoqchi edimman. Mana. Biz O'zbekistondagi animatsiya borligi bu fidoylarning borligi uchun. Bo'lmasa, animas bo'lmasdi O'zbekistonda. O'zi bitta hozir ekranda ko'rdik, juda ham ko'plab multfilmlar, birin-ketin shu paytgacha ko'rmaganman bu multfilmlarni. Mana shu animatsiyalar haqiqatan ham o'sha milliy, o'sha siz aytgandek tachkidan birozgina ko'chirilganga o'xshagan mashinkalar, ya'ni kichkinagina mashinachalarni bir-biri bilan muloqotidan ko'ra menga o'sha milliy bayrog'imiz bor. Qayerdadir o'sha boyni, xasis boyni, baqqolni xarakteri jonlantirilgan o'sha ko'zlarda, animatsiyada berildi bu narsa. Bu haqiqatan ham o'sha O'zbekistonda ham animatsiya sekin-asta rivojlanayotganini dalolatidir. Men gapirib bo'lay, albatta sizga imkoniyat beramiz. Bu borada sizga yana yo'llanmoqchiman. Nimaga deganda, chunki siz davlat tashkilotida emas, balki xususiy sektor vakili hisoblanasiz. Shunchalik mana o'zingizni qo'lingizda, o'zingiz mablag'larni yo'naltirasiz. Qandaydir bir g'oyalar kelib qolsa, ana shunga tadbirkorlardan mablag'larni ajratish kerak bo'lsa, targ'ibot ishlari bilan biz shug'ullana olmaymiz deyapsiz. Lekin pul mablag'larini qanday jalb qilasiz shu yerga? Masalan, men 2022 yilda shu Buyuk Ipak yo'li bo'ylab sayohat, ya'ni O'zbekistonni tarixidagi ajdodlarimizni har biri bilan uchrashtiruvchi hozirgi yoshlar, yosh bolalar, ya'ni 21 asr bolalari va ajdodlarimizning uchrashuvi. O'sha aynan hozir ko'ringan Tomaris bu ikkinchi qismi, aslida Buyuk Ipak yo'li birinchi qismi edi. O'shani ham misol uchun bir investor, Begim degan firma bor. Qomilar hisobidan olingan. O'shani ham jalb qildik. Ya'ni qaysidir ma'noda o'sha bizni tanladi sifat darajasini misol uchun. Lekin hozir mana ikkitasiga mablag' topdi. Harakat qildi, lekin u ham ko'ryaptiki, bu qimmatbaho narsaligi, u uncha-muncha odam ham kuchi yetmasligi, ya'ni pul jihatdan ham. Gapingiz bo'lsa ma'lum. Naqildi-da, hozir o'sha biroz to'xtab turibdi, lekin gapingiz bo'lsa, iltimos, shu savol sizga bermoqchiman, chunki har qanday tadbirkor biror nimaga pul tikkandan keyin albatta nimadir kutadi, agar mitsenat bo'lmasa. So'ramoqchiman, multfilmlar bozori bormi va O'zbekiston u yerda hech bir qatnashganmi, agar bo'lsa shunday bozor? Ya, o'sha masalan, bozor haqida gapiradigan bo'lsak, mana bu ma'lumotlarni aytib bersam, yana ham javob berishga sizga oson bo'ladi. Jonivorlar shahri multfilmiga 150 million dollar sarmoya qilingan. Natija 1 milliard dollardan ortiq foyda olingan. Millionlar multfilmini ishlanishiga 74 million AQSh dollari sarflangan. Natija ham xuddi shunday 1 milliard AQSh dollardan ziyod daromad olingan va bu nima deydi, ro'yxatni ko'p uzoq davom ettirishimiz mumkin. Endi bu prokatdan. Bu prokatdan men aytayapmanki, bozor bormikan deyapman. Bu prokat. Bozor bor. Hozir misol uchun o'sha solishtiryapsiz-a, agar 1 sekundiga qilingan xarajat 20-30 ming dollarga to'g'ri keladi hozirgi multfilmlar. Biz 20-30 ming dollarga 1 soatlik multfilmni xarajati shunga yaqinroq desa ham bo'ladi. Demoqchiman, u raqobat, hozir solishtirish bo'lyapti-ku. Pulni ham solishtirish kerak. O'zi solishtirish emas, buni misol tariqasida keltirdiki, ya'ni bu yerda qarangda, bu yerda hozir birozgina noto'g'ri tushundingiz meni. Bu yerda sarf qilinyaptiki, foyda olinar ekan. Bo'lmasa sarf qilinmasdi. Sarf ko'proq ol. Yo, demoqchiman, yana bir narsa bor. Bu sanoat darajasiga tushib bo'lgan yo'nalish haqida, ya'ni ularda sanoat shu darajada sanoat bo'lgan, tushiraylik sanoatga. Voy, Masha Medvedovga shunga ham aytmoqchi bo'ldim. 4 yil davomida o'sha multfilmga pul tikilgan va hech qanday foydasiz va shu darajada yo'lga tushib, ya'ni bir relsga tushirib berishganda, undan keyin o'sha relsga tushgandan keyin o'zini o'zi qoplaydigan darajaga kelgandan keyin hozir o'sha holatda, ya'ni hozir juda ham pul ko'p. Hozir pul qataryapti. Bizda misol uchun o'sha yo'liga tushirib berish yo'li ilojini topilmayapti-da, muammo shunda bo'lyapti. Voh, bo'lamiz, chet ellarda hattoki o'sha multfilmlarni ham premyerasi bo'ladi, lekin men nimagadir shu paytgacha o'zimizdagi premyerlarni o'tkazib yubordim yoki hali bo'lmagan. Bugun Laylo boradi. E'tibordan-da, o'sha
premyera bo'lmaydi. Premyeralar bo'lmaydi bizlarda. Mana bugun ajoyib premyerani taklif bo'lgan menga Bek va Lola yoshlar ishlari agentligi tomonidan animatsion multserial. Men afsuski syomka jarayonlarida bo'layotgan hozir o'tkazib yuboryapman, lekin haqiqatan ham buni eshitib, mana shunday multserial olinganini eshitib juda xursand bo'ldim. Hozir bitta multfilmni yaratilishida nechta inson mehnat qiladi? Masalan, kinoda yuzlab insonlar mehnat sarflanadi. Bosqichma-bosqich yaratiladi multfilmlar, o'tta modeling. Buni nimaga so'rayapman? Chunki o'sha har bir inson o'zini ustalari, professional egalari bo'lsa, ko'p bo'lsa, sifati ham yaxshi bo'ladi. Eng qiziqarlisi mana shu mutaxassislarni o'zini ichida chet elda konkurslar bor. Ya'ni modeling bo'yicha festivallar o'tkaziladi, rigging bo'yicha anima o'tdi, masalan bizda yulduz bor, masalan siz qama taniydi. Chet elda o'sha animatorlar shu darajada yulduzlar borki, qanaqa qilib ular shu yulduzlik darajasiga erishdi? Ular shu festivallar, konkurslar natijasida. Ularda yana maktablar juda ham ko'p va har xil texnikada ishlaydigan maktablar bor. Masalan, qaysidir maktab faqat shu stop motion texnikasini ushlab qolgan, kimdir faqat shu chizish, masalan Miyazakini maktabini oladigan bo'lsak, Miyazaki haligacha masalan 3D formatda bitta multfilm ishlaganda, lekin qolganlari ko'pi 2D formatda va ular bu ishni qanaqa qilishyapti? Miyazakini Vetcher Krepchait degan multfilmini masalan ko'rsanglar, Yaponiyani sevib qolasizlar. Nimaga? Miyazaki borar ekanda qaysi viloyat haqida bu multfilm? Borib ijodkorlar, rassomlar bilan o'sha viloyatda yashar ekan. Quyosh qanaqa tushyapti? Masalan, daraxtga va o'sha daraxtdagi yashil rang aynan shu Yaponiyani mana shu viloyatida qanday tarannum qilinmoqda? Ya hozir nega unaqa yaratilmayapti? Chunki raqobat yetishmayapti. Ijodkorlar o'tirgani uchun bitta g'oya bersa. Hozir Yaponiyani go'zalligini qilib ko'rsatib maqtab beryapsiz. O'zimizda-chi? Mana siz hozir o'zingiz ham chet el multfilmlarini aytdingiz-da, u yerda o'sha 1.5 yillik mehnat ketadi. 300 ta 400 ta insonlar mehnat qiladi. A bizlarda 10 minutlik o'sha multfilm uchun esa 5-6 ta, eng ko'pi 10 ta mayli, 10 ta insonni mehnat sarflanadi. Lekin bitta narsani ham hisobga olish kerak. Kadrlar yetishmasligi bor ekan bizlarda. Disney 12 ta tamoyilni 30 yil davomida kiritdi multfilmga. Lekin biz u Disneyni hozir o'sha tamoyilni o'rganmoqchi bo'lsak, bizda 30 yil vaqt ketmaydi. U tayyor, masalan, bizga shablon yaratib berdi. Bizda 300 ta, 200 ta animator uni o'rganishi shart emas-da. Bunda olib qarasa, maqsadimiz shart shunda hozir. 50 ta mutaxassislar bo'lsa yetadi. Faqat ular shunchaki fidoiy o'sha kasbni qadrlayapti-ku hozir. Hozir mana kadrlarimiz qancha chiqyapti? Hozir bizda juda kam kadr. San'at madaniyat institutida. San'at institut, masalan, san'at madaniyat institutini qo'yib turing. Hozir mana ishlayotgan multfilm qancha inson ishlaydi? Mana bitta inson olaylik. 15 ta odam 10 minutlik multfilm ishlaydi. 15 ta. 15 ta. 20 ta atrofida. Endi nima olish kerak? 15 ta odam shunchalik multfilm yaratyapti. Bu ham bitta katta narsada, katta ishda bu. Shu yo'lda 400 ta odam ishlayapti, lekin bizda esa tunu kun ishlab 10-15 ta inson ishlayotgan bo'lsa, bu ham bir katta yutuq. Ya'ni chet eldagi mutaxassislarning farqli tarafi, ularda adella bor. Ya'ni modeling adeli bu boshqa, ya'ni personajlarni eskizini chizadi, yasaydi. Rigging adeli bu umuman boshqa. Adel o'tda, ya'ni 50 ta odam o'tiradi. Animatsiya adeli umuman boshqa adel. Bugungi kunda shunaqangi, ya'ni rivojlangan hamma freelancer bo'lib ishlash. Chet elda shunaqa shartnoma asosida ishlaydi, freelancerlar rivojlanib ketgan va ular alohida supervisor boshqarib turadi. Animatsiya industriyamizga yaxshi mahsulot berish uchun qandaydir grantlar ajratilganmi? Masalan, 2021 yil 7 aprelda hurmatli prezidentimiz tashabbuslari bilan 6202 farmon qabul qilingan. Ushbu farmonga ko'ra 7 bandida har yili 12 milliard so'mda, 12 milliarddan ziyod mablag' tanlov asosida e'lon qilingan, ajratilgan. Buning ichida animatsiya loyihalari ham bor. Albatta, animatorlarimiz aytishadi, bu u darajada yetarli summa emas, ya'ni bular biz yetarli emas, ishlatilmagan oxirgacha. Umumiy summa, 12 milliard ishlatilmagan. Nomini animatsiya hozir mana bir yildan beri o'zi ishlatilmayapti. Kinoga umumiy ajratadigan pulni
o'tgan yili 1% ham ishlatilmagan, berilmagan. Undan avvalgi yil 5-6%gacha 10%dan oshmagan shu paytgacha. Lekin hozirgi kunda bir shunaqa yaxshi nimalar bo'lyapti, 30%ga chiqarish. O'shaning uchun ham multfilmga bo'lgan e'tiborga nisbatan hozir nimaga qanaqa e'tibor bersa shunaqa bo'ladi-yu. Shuning uchun juda ham o'zi e'tibor shundan va ko'pincha multfilm oxirgi o'rinda turadi har doim. Ya'ni e'tiborda ham, pulda ham. Shuning uchun ham sal shu soha oqsayapti deb o'ylayman. Gollivud shahridagi dinozavrlarni harakati, sun'iy harakatlarni hammasi bu animatsion juda ham qiyin, to'g'rimi? O'shani ham Hindistondagi demak, yoshlar qilar ekan, IT-shliklar. IT soha vakillari. Men nima uchun buni ta'kidlayotganimki, agarda shu sohaga qiziqadiganlar ko'p bo'ladigan bo'lsa, yoshlarimizning ichida bu soha rivojlanib boradi. Sizlarni o'sha multfilmlarni orasidagi siz aytdingiz-ku, pauza vaqtida o'zining ishi bo'ladi. Eng muhim jihati men aytmoqchimanki, shu Hindistondagi o'sha valyuta oqimi, yoshlarni ishlar bilan ta'minlashga madaniy iqtisodiy aloqalar muhim. O'sha mahsulotni oborib ko'rsata bilish kerak, taklif qila bilish kerak. Chunki mana eksportchilar nuqtai nazaridan o'sha mahsulotlarni eplab sotiladigan bo'lsa, O'zbekiston rivojlanadi. Buni ustida harakat qilyapmiz. Lekin o'sha kino sohasida, o'sha multiplikatsiya sohasidagi mahsulotlarni har bitta elchixonamizda, O'zbekistonning xorijiy elchixonalarida madaniy aloqalarga mas'ul bo'lgan insonlar bor. Balkim o'sha kommunikatsiyalarni keskinlashtirib, festivallarda ko'proq qatnashib, takliflarni berib, televideniyalarga borib, mana bizda mana bunaqa multfilm bolalar bor. Misol uchun Arabistonlik yoki Malayziyadagi davlatlarga bizda tarixiy jarayonlar juda ham qiziqarli. Lekin ularga takliflar kiritib, ko'ryapsizmi, bu yerda ham tadbirkorlik, ham davlatni mas'ul tashkilotlari hammasi hamjihat bo'lib sizlarga yordam berish kerak. Bu sohani mana shu deylik chuqurdan olib chiqish uchun qanaqadir baribir harakatlar qilishimiz kerak. Chunki biz farzandlarimiz uchun, nevaralarimiz uchun harakatimizni hozirdan boshlashimiz kerak. Xo'p, yechim bir nechta yechimlarni ko'rib chiqsak yaxshiroq bo'lardi. Ko'rsatuvni boshdan faqat pul yo'q, u yo'q, bu yo'q deyapmiz. Mana bitta yechimini yaqinda Rossiyada ko'rdim. Ular Chiburashka multfilmini film qilib olishdi. Demak, kim o'sha tarixiy qachonlardir biz ko'rgan, keyin ko'rmay ketgan personajga yangi kinokartina orqali hammani jalb qilishga harakat qilishdi va juda ham katta rekordni summa ishlashdi. Keyinchalik bu filmni ko'rgan odam albatta yana Chiburashkaga qaytdi. Demak, biz qanaqadir o'sha qadriyatlarimizni olib chiqqan zumrat va qimmatni balki kartina qilib o'sha yerdagi personajlarni yana boshqacha yorqinroq ko'rsatishimiz mumkin. Bizda ijodkorlar bor, yo'q emas. Ijodkorlar bor. Va ijodkorlarni qo'llash mumkin bo'lgan tadbirkorlar ham bor. Ularni o'rtasiga ko'prik kerak. Ya'ni o'sha ko'prik vazifasini o'tovchi prodyuserlik markazlari. Prodyuserlik markazlari bizda yaxshi ishlamayapti. Prodyuserlik markazlari yaxshi ishlashi uchun ularni, demak, qonunchilik bo'yicha yaxshi mutaxassislar ularni yonida maslahatchi bo'lish kerak, yuristlar, ya'ni bevosita media sohasidagi yuristlar. Ana shundagina bu narsa ancha bu sohamiz rivojlanadi. Nima uchun? Chunki mana mablag' haqida juda ko'p gapirildi, mablag'ga alohida to'xtalib o'tildi. Bitta misol uchun o'sha Walt Disney shirkatining 100 yillik tarixga ega Walt Disney shirkati bugungi kunda, demak, sarmoyasi 180 milliard dollarga yaqin. Har yili 10 milliard dollarga yaqin summa ishlab topadi. Nimani evaziga? Mana shu homiylarni evaziga. Homiylarni birlashtiradigan, ijodkorlar bilan tadbirkorlarni birlashtiradigan ko'prikni, mexanizmni ishlab chiqish kerak. Shundagina bu soha rivojlanadi. Fikrlar aytildi, muammolar ko'tarildi, qilingan ishlarni ro'yxati bilan tanishib chiqdik. Hammasi yaxshi gap bo'lishi mumkin emas, lekin O'zbekistonda animatsiya va multiplikatsiya sohasi yaqin yillarda rivojlanadimi? Masalan, umid qilsak bo'ladimi? Shunday. Boya biroz mayli shu investor bo'ling bo'ladimi? Yo'q, misol uchun mana ko'paymayapti degan savol tug'ilyapti. Misol uchun shu men o'xshataman, animatsiya sohasi bir o'rnidan turyapti, yurmoqchi bo'ladi va yana yiqiladi. Yana turadi, o'rnidan hech qachon nima yurib keta olmayapti. O'sha sababi oddiy, uni hamma tushunadi, lekin nimagadir uzoqdan olib kelamiz. Ichkaridan ishlab ko'rgan odam bir kun yoki ikki kun bizni yonimizda o'tirsa, o'zi shunchalik darajada qiyinligini biladi. Bitta misol bilan javob bersam maylimi? Hozir mana 2024-yilda turibmiz. 2021-yilda chiqqan farmon haqida gapirdim. Oradan o'tgan qisqa vaqt 3 yillik vaqt xolos. Oscarni nufuzli mukofotlarni qo'lga kiritgan animatsion multfilmlar 8 yillab, 10 yillab kerak bo'lsa vaqt ketgan ularni ishlab chiqarishga. Demak, qaysidir ma'noda bu animatsiya sohasi ham bu mabda misoli bog'
dehqon yerga urug'ni qadaydi, birdaniga o'sib chiqmaydi, unga vaqt kerak. Bu buyog'i endi vaqt masalasi. Xulosaviy fikrlarga o'tadigan bo'lsak, haqiqatan ham bizni animatsiyamiz rivojlanishi uchun birinchi navbatda o'sha ko'prik vazifasini o'tash kerakligi, o'sha prodyuserlik kompaniyalar markazlariga haqiqatan muhtoj ekanmiz. Buni targ'ibotiga u kompaniyalar tomonidan katta e'tibor berilishiga muhtoj ekanmiz va 10 yil mana shu sohaga pul kiritib, undan qandaydir bir ijobiy natijani kutmasligimiz kerak ekan. Ijobiy narsa kutish kerak albatta. Pul emas, ijobiy kutish kerak. Ha, ijobiy natijani kutish kerak, lekin u pulni qaytib kelishini. Pul emas, ijobiy, lekin albatta biz agar bu animatsion filmlar aqlli odamlarni vujudga kelishiga yordam bersa, bu puldan muhimroq emasmi? Pul keladi, ketadi. Men bir narsani aytmoqchiman, sizlarga kattakon rahmat aytmoqchiman. Oz xodim bo'lib turib bo'lsanglar ham shunchalik multfilmlar qilib yaratyapsizlar. Mana shu bolajonlarimizni ko'nglidan joy olishga, shu bolajonlarimizni ertangi kelajagi uchun harakat qilayotganingizlar uchun kattakon rahmat aytmoqchiman. Bu mavzuga yana alohida to'xtalsak kerak deb o'ylayman. Shunday emasmi, Aysanim? Animatsiya va multiplikatsiya madaniy mamlakatimizning madaniy va iqtisodiy rivojlanishining bir kafolati hisoblanadi. O'ylaymizki, bu sohada ham hali dunyo bozorlarini zabt etamiz. Ota-onalarga esa bittagina iltimosim bor. Iltimos, o'sha qaysi ijtimoiy tarmoqdan multfilmni yoki bo'lmasam animatsion filmni farzandingizga yoqib berayotgan bo'lsangiz ham, milliy multfilmlarni birinchi ko'rsatib o'qing. Balki farzandingizga chet el, xorijda ishlangan animatsion filmlardan ko'ra bizni mahsulot ma'qul kelar. Targ'ibot haqida juda ham ko'p gapirdik va xulosa sifatida shuni aytmoqchimizki, targ'ibot juda ham ko'p foiz miqdorida oiladan va maktab, bog'chadan boshlanadi. Shunday ekan, Laylo xonim aytganlaridek, bog'chalarda, maktablarda, hattoki o'sha tarix darslarida ham mana bugun biz ko'rgan suratga olingan multfilmlarni qo'yib bersak, balki farzandlarimizga ana shu informatsiya tezroq va mukammal ravishda yetib borar. Bizdagi mavzu bugun shundan iborat. Kelasi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha.